Qadimda mevalar yetilgan paytda savob deb yashagan komil ajdodim musofir chanqog'in bossin deb atay buzib qo'yar ekan bog'lar devorin. Eron dashtlaridan Xitoyga qadar devori buzilib yotgan bog' edi. Bu boqqa musofir kirgan daf'ada astoydil sevingan elim bor edi. Bu elning xudo bezagan kamolga tutashgan oltin chog'lari, qarg'ishlar qarg'aday qo'ngan yerlardan qaltirab axtardim o'shal bog'larni. Axir yer yutdimi komil insonlar, qoldimi sarg'aygan afsonalarda, metin devorlarda chaqir tikonlar, qulflar shodasi darvozalarda. Bir qo'limni berdim yesin chayonlar, boshqasin uzatdim kalamushlarga. Yuragim gullarin otdim ayamay, ko'zlari qotirma padar kushlarga. Bitta gul yuziga yuzimni bosib, og'ringan chog'imni bog'lar ko'rmasin. Endi bu holimni moziydan toshib, devori buzilgan bog'lar ko'rmasin. Girvatday aylanar zulm dunyosi, qa'ridan anqirdi qora ter hidi. Go'yoki bu qadim yo'llar xudosiz, go'yoki butun bir elim berk edi cheksiz devorlar, ichida ingrardi cheksiz bir sho'rlik. Tinimsiz mushtladim darvozalarni, oshiq qo'llarimni qonatib bo'ldim. Oshiq ko'zlarim ham yovuz chaqnagan, kimnidir so'kaman banday g'ofil. Axir o'z yerimda daydib chanqagan sho'rlik musofirman, ulug' musofir.